بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن تلاوتی بلند باشندگان سایل نه بروکلینین کایزر پارک ده محله USA تشکیلاتی اویشترده. بر تامان ده فرزندار ikkinchi tomonda esa ota-onalar o'zbek o'yinlari o'ynashmoqda. Katta-yu kichik shodu xurram. Vatandoshlari yig'iniga rafiqasi va ikki farzandi bilan kelgan Ahmad Ishquvatov asl samarqandlik. 6 yil oldin u green card yutib, Qo'shma Shtatlarga ko'chib kelgan. Ikki farzandi Amerikada tug'ilgan. Mana O'zbekiston bayrog'i. Sa Amerika. Immigratsiyada bu oila yuzlashgan muammolar ko'plab vatandoshlarnikiga o'xshash. Qiyinchiliklar. Bu yerda muhit boshqacha, sharoit boshqacha, urf-odatlar boshqacha Amerikada. Bizlarda o'zimizda O'zbekistonda Samarqandda boshqacha. Bu bolakaylarning o'zaro ingliz tilida burro so'zlashishlari aksariyat ota-onalarning ham quvonchi, ham tashvishi. Nega? Bu savolga javobni Husan Tursunov yaxshi biladi. Nyu-Yorkda yashovchi o'zbekistonlik olim va yozuvchi vatandoshlar bilan doimiy muloqotda. Bilamizki, agar biror kishi o'zini tilini yo'qotsa, o'zini bir milliy qadriyatlardan uzoqlashib ketadi. Mana shu yerga kelgandan keyin eng katta muammo bolalar bog'chaga boryapti, maktabga boryapti, o'zbek tili qolib ketdi ularda. Munosabatda so'zlashuvda boshqada ingliz tili bo'lib ketyapti. Ota-onalar eng katta muammosi bular bilan muloqot qilish, chunki ular inglizchasi kuchayib ketyapti. Ikkinchisi qanday tarbiyani qilish, chunki ular bu yerda albatta juda tamaddun taraqqiy qilgan mamlakat, o'ziga xosliklari bor. Ingliz tilida dunyoni anglash bularga ozgina bosim bo'layapti desam yanglishmayman menimcha. Shuning uchun ota-onalarning muammosi bolalarimizni qanaq qilib o'zbeklashtirsak ekan, qanaq qilib tilimizni bir o'rgatsak ekan, qanday qilib ularga o'zimizni urf-odat va qadriyatlarni singdirsak degan masala turibdi. Inshaalloh juda katta tarbiya bu. Bu bolalar yana qachon ekan hayit deydi. Saylda ma'ruza qilgan, shu kunlarda Qo'shma Shtatlarda mehmon bo'lib turgan o'zbekistonlik diniy ulamo Muhammadi Ergashev farzand tarbiyasi har qayerda ham muhimligini qayd etdi. Faqat erinmaslik kerak, bolalarga nasihat qilish deydi. Bolalarga nasihat qilish kerak, hech erinmaslik kerak. Bilgan yaxshiligimizni yetkazaveramiz, bilgan nasihatlarimizni qilaveramiz. Diniy tomondan nasihatlar kerak bo'lsa, mana ahli ilmlarimizga murojaat qilamiz, ular gapiradi. Diniy lekin o'zimizni bilgan yaxshi dunyoviy tajribadan o'tgan yaxshi gaplarimizni bolalarimizga nima deydi? Takror qaytaraverishimiz kerak. Ota-onalar o'z muammolarini anglagan holda amaliy harakatga o'tgan. Mahalla USA qoshida ziyorat o'quv markazi ochilgan. Kaiser Parkdagi yig'inga ham ota-onalar yangi jamiyatda ulg'ayotgan farzandlarga ibrat bo'lish uchun kelishganini aytishadi. Shu bolalar kelajak uchun hammasi. Ahamiyati shu bir-birimizni taniymiz, yana bir-birimizga yordam qilamiz. O'zimizdan O'zbekistondan kelgan xalqlar o'z-o'zini bir-birini har doim, men shunday deb o'ylayman. Har doim tanishamiz, bir-birimizga yaqin bo'lamiz, bir-birimizga urf-odatlar balla unutmasligi kerak. Bu bizaga qarab bo'lsa farzandlarimizga o'rganadi. Shu menimcha juda ahamiyati katta. Mahalla USA tashkil topgani bu juda ham yaxshi deb o'ylayman. Chunki o'zbekcha darslar o'tadi. Endi juda asosan ingliz tilida dars o'tiladi maktablarda. Bu mahalla USA tashkil topdi. Bu yerda o'zbekcha dars beradi, o'zbekcha tarbiya, odobnoma, masalan shaxmat to'garaklari, matematika to'garaklari, raqs to'garaklari bor. Bu men o'ylaymanki, yosh bolalarga, hozirgi bizlar farzandlarimizga o'ylaymanki, bu yaxshi narsa. Bu juda ham kerakli narsa. Bu yurtda tashkil qilingan mahalla jamiyati juda katta ishlar qilyapti. Mana qo'shimcha dars sifatida hozir bir necha o'zbek tili, ma'naviyat darslari, boshqa darslar, mana ilm-fan bo'yicha darslarni hozir boshladik. Mana shu
birinchi navbatda Amerikada yashovchi, jumladan shu New Yorkda yashovchi vatandoshlarimizni, farzandlarini, o'zlarini, kimliklarini, milliy bir o'zliklarini anglatish uchun juda katta ishlar qilinyapti. Mana shu hozir mana Ramazonni ketidan o'sha qanaqadir mana shunaqa katta bir bayram qilish o'zi ham o'sha islomiy qadriyatlar, milliy qadriyatlar, xalqimizni o'zini bir ardoqli bir bayramlari, yig'ilishlari hamma birga bo'lib, mehr ko'zda bir-birini ko'rib, tanishib, o'qituvchilar bevosita ota-onalar bilan suhbatlashib qanday bo'lyapti. Mana shu narsa bugun Amerikada yashovchi o'zbek jamiyatini bir qanaqadir belgilovchi bir kuch bo'lib qoldi ham. Chunki ota-onalarni oldida turgan muammosini mana shu yerda pedagoglarimiz, o'qituvchilarimiz, olimlarimiz o'zini ustiga olib, mana shunday yordam beryapti. Va buni mana shu bugungi o'tayotgan shu bu yerda endi piknik deymizmi, yig'ilish deymizmi, sayl, bizda sayl deymiz. Mana shu saylni ahamiyati ham juda katta bo'lyapti. Sayl menga juda ma'qul bo'ldi. Chunki toza havo. Bolalar chopadi, xohlagan joyga o'ynaydi. Ballarga ham hozir mana bu nima karantin bilan bolalar juda ham nimasi cheklanib qoldi. Ularni mana bu xatti-harakatlari ham cheklanib qoldi. Uyda o'tirib juda bir yil, bir yarim yil menimcha bolalarga juda og'ir bo'ldi. Menimcha bu eng yaxshi narsa. Bolalar yuradi, harakat bo'ladi, toza havo bilan nafas oladi. Bu orqali boyagi miya ham kompyuter texnologiyalari oldida boyagi kam o'tirish bo'ladi bolalarga. Saylda katta-yu kichik bayram arafasida tug'ilgan bolakaylarni birgalashib tabriklashdi. Sovg'alar ulashishdi. Milliy o'yinlar bilan boshlangan hayit sayli amerikacha uslubda bo'lsa-da kabob va palov tanovuli bilan yakunlandi. Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan Solih Yahyoyev.